Ya selamun aleyküm hamage dostlar, sizler ben yine Kaplan. Yine yeni videoda koşturuyoruz da yine shoot videosu koşturuyoruz da bakıyor tokusanız dostlar. Yine abone için akkaundu okeylarını akkaundu koşturuyoruz da bakıyor tokusanız dostlar. Demek bugün bize de yine o şey yap eski an videonun namına koşturuyoruzlar. Preview'da koşturuyoruzlar yine abone için akkaundu dostlar. Daha halası shoot açamız. Futbolka 3 günden beri bitti futbolka mı demeyle. Çünkü bu haması bir kunda olingan videolar dostlar, prosta kunga bo'lib chiqaramiz. Shu chiqqandan keyin yusinglar shaqlat okalarga tarqatib tashladimki, akkauntni beringlar dedim. O'zim yusinga o'zim open case qilay dedim. Bazaran oldi işte, berishdi akkauntni, kattaga rahmat deb qolamiz. Akkaunt berishgani uchun okalarga. Bo'lmasa, videoni boshlashdan oldin like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariya qoldiramiz dostlar. Shu totganlar bo'lsa, kimga necha yusiga chiqdi? Chiqmaganlar bo'lsa, necha yusi ishlatdinglar uchmadi sizlarga albatta. Yozib qoldiringlar do'stlar. Botir brat, o'zingiz bosing, uspokoytsiz, pajalista. Pajalista uspokoytsiz, bratanchiki. Bo'lmasa biz bismillohir rohmanir rohiymni boshladik do'stlar. Eslatib o'tamiz do'stlar, kanalimizda ayni damda obunachi soni 78562 ta, 100 mingga harakat do'stlar. Albatta, kim ko'rayotgan bo'lsa, obuna bo'lgan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'ying do'stlar, xudo xolasa 100 mingga harakat portlatish kerak do'stlar, tezroq 100 ming bo'lish kerak, petitsiyalarni olib tezroq katta odam bo'lish kerak. Shuncha sizlardan paddashga bizdan esa chiroyli kontentlar va undan tashqari kimga yuzi kerak bo'lsa mana bitta rasm chiqdi ana katta qilib rasm chiqarib qo'yganmiz 300 yerga yozasizlar. Narxini bilmoqchi bo'lsanglar video opisiyasida Telegram kanal bor, o'tib narxini bilib sekingina aloqaga chiqib, sekin yuzingizni olib, sekin yuzingizni shaqalatib, narsalarni chiqarib tashlash kerak do'stlar, aylantirib tashlash kerak. Telegram kanalga o'tib obuna bo'lasiz do'stlar. Baqalamiz. O'pingiz qilib berish kerak bo'lsa ham o'sha 100 yerga yozib yuborasizlar. Boshladik do'stlar, bo'lsa jar cho'zilib ketdi o'zi. Video soat 11:40 olamoqda. Bitilib ham Mak bo'lib qoldi. Hani bismillahir rohmanir rohiymni boshladik do'stlar. Bizda taktika bor bo'lsanglar. O'tgan videoni ko'rganlar bo'lsa, epada bo'ladi. Taktikani ko'rsatamiz maslahat qilaylar. Bismillahir rohmanir rohiym. Ishlaydigan taktika edi lekin. Xohlasa davom etadi ishlashda deb umid qilamiz. Ters, ters, ters. Opa, bismillah, qani ketdi. Bu okiga ham bitta shot chiqsa, bitta baratni ko'nglam to'q qilsa, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketardi. Nima deylar? Boshlanish chakki emasdi xolisi boshlanishi. Boshlanishdan OPG sabit oldi. Redi kabi oldi. Kesa bit oldi. Like bosinglar bu uchun oldi do'stlar. Harakat to keyingisi yana bitta taktika qaraylar. Voy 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 adashdik. Kiramiz, shoot ko'tamiz. Hoppa. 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 X. Esa qolamiz taktika do'stlar. Nima qotgan esa qo'y do'stlar. Ishlagan taktika. Xudo xolisi ishlash davom etadi. Bu o'tgan galgi open case da ham xuddi shunaqa taktika bilan zo'r narsa chiqarganmiz do'stlar. Xudo xolisa bunizda ham xuddi shunaqa bo'ladigan bitamiz. Davom etamiz. Zakrit keyingisi. Yaxshi, yana bitta keyingisi. Xudo xolisa do'stlar, shu chiqib kelsa juda ham ajoyib bo'lib ketadi. Tak, va shutda kitaski variant chiqdi do'stlar. Demak, yana boshdan kirib chiqamiz. Eslatib o'tamiz. Taktikani boshqatdan qaytarib yuboramiz. X X. Qani bismillah. Bitta dona shut. Shu chiqib kelsa ko'nglim xotirjam bo'ladi deyman mana. Keyin qolgan urjalar 80 ga xudo xolos chiqib qolsa yaxshi bo'ladi. Bismillah. Material yaxshi. Bosh kim yaxshi. No? No. İşliyor taktika, doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Daha kalırsa devam etmemiz daha kalırsa şu geçti. Ver. 600 üstüge basarsa diye. X basarsa diye. Çıkıp durup. Bitti 10 tane basarsa diye. Yani atmaya kalırsa diye. Yine 10 tane basarsa diye. Hani bismillah gittik. Allah hani bitti şu çıkıp versin diye iş kılıp. Ne işte open case bugün bosa. Korgan bugün bu seyde dostlar. Hamasını kanalda kursiyle burada. Hamas da Jüdeye acayip open case akıldı. Daha kalırsa hareket. Bizden. Avala hudadan. Biz sebep için. Daha kalırsa. Bunu diyeyim yakışır. Bo'lishiga umid qilamiz do'stlar, duo qilinglar sizlar eng asosiysi. Alhamdulillah deyish kerak. Yo Alloh dinga shukr. Bu go'zallik do'stlar, bu san'at asari do'stlar. Nima deydi?
O'zbek shoiri Kaplan Mullasining Nottalonning bir gapi bor. O'pin kez bu san'at bo'lsa, men unda san'atkorman deydi-yu. Qo'shlamsizlarmi shu gapga do'stlar? Qo'shlasizlarmi, qo'shladigan bo'lsangizlar albatta like bosib plus yozinglar. Qo'shlaman deb yozib qo'ydi do'stlar. Yolg'izingga shukr. Davom etamiz. Taktikani esa qo'ying do'stlar. Kaplan taktika Kaplan do'stlar. Plan Kaplan degan gap bekorga chiqarilmagan. To'xta, adashdik. Birinchi bunga x yana bitta, yana bitta. Bismillah, harakat qildik. Mana materiallar yomg'iri xudo xolasa endi bu yoqqa qo'ya kichat, ana kichat arujali yomg'iri xudo xolasa. Ay, davay. Men ishonaman. Yo Alloh. Toba. Ana bitta ochvorlikchi bunga. Hani Bismillah. Yaxshi. Ya Alloh o'zingga shukr. Yaxshi. Yana bismillah. Hani ketdik. Ha. No nicho, nicho. Grandisi shut chiqardi do'stlar. Shut shit qanaqa shit bilad? Shit kontrda bo'ladi. B88. Bizda esa shut bo'ladi. Davom etamiz do'stlar. Yana bitta chiqib qolish kerak do'stlar. Doholis taktik ish berish uchun yana bitta chiqib qolish kerak. Bosamiz. Bosamiz. Men, atmen, ik, o. Bismillah, harakat. Demak, shut necha yuziga chiqdi? Shut necha yuziga chiqdi do'stlar? Kommentariy yozib qoldiramiz abizasini. Yep. Ana Alloh. Yo Alloh, harakat. Doholis chiqadi do'stlar. Asib bo'lsa chiqadi. Maska. Yaxshi. Yana chiqamiz. Atprovit qilamiz, chiqish kerak. Erinish kerak emas. Taktika qilish kerak. Opa. Ham bismillah ketdik do'stlar. O'zingizlar bilasizlar qilish. O'zingizlar bilasizlar. Ya'ni ikkita ochishimiz qopdi. Xudo xolisa ketdi yana ochamiz do'stlar. Mana ketdi. Hop, ana bismillahir rohmanir rohim. Ya Alloh. Birisi chiqdi, avuk chiqdi, shut chiqdi. Yana bitta. Xudo xolisa ham bitta prokat chiqarish chiqsa, yoki ham bitta shut chiqib bersa zo'r bo'lib ketardi. Xudo xolisa. Yaxshi, material, no bazari nol, material kerak, to'g'rimi? Shut ketishi kerak. Bizda hozir mana bittan bitta prokatchadan bismillah ham boraman, bitta shut chiqib bersa, 3ta material degani bu. Ha, nicho, Boriga baraka. Bekorga chiqmagan do'stlar, boriga baraka, xudo xolisa. Boriga baraka qo'yish kerak do'stlar. Noshkurchilik qilish kerak emas. To'g'rimi? Hoppa, to'g'ri. Bir sokan qo'yamiz, bitta shut qo'yamiz. Shut bitta uk qo'yamiz. Yana nima chiqdi? Emot chiqdi. Voo. Nu to'rtta prokat chiqaruvchi chiqdi, tamamizda. Adashmasam to'rtta chiqdi. Nima chiqdi? Shut chiqdi, burusta chiqdi, avuk chiqdi, emot chiqdi. Nu yomon bo'ldi deb o'ylamayman. Ikkita material chiqdi. To'g'rimi? To'g'ri. Bizda ikkita material bor ekan. Yetmas ekan. Xudo xolisa keyingi openingizda harakat qilamiz ochishga do'stlar. Egar akkaunti bersalar. No account donatiski akkaunt. O'zingiz ko'rib turibsizlar. Zolti kostyum bor, oq kostyum shun bor. No vashi. Bozorda 15 ta prokat chiqaruvchi bor. X kostyum bor. No ya gap yo'q. OKga kattakon rahmat deb qolamiz do'stlar. 100 ting ham o'zimdan olganlar uchun kattakon rahmat. Openingizga o'zingizga berganlar uchun kattakon rahmat. Qizarmasdan ishonib berganlar uchun sizlarga ham. Yana qaytib o'taman. 100 kerak bo'lsa ekraningizda chiqib turibdi. User video
Apisenza Telegram kanal var. O'sha narxlar yozilgan. O'sha narxlar yozilgan pastida user yozilgan yoki ekrandagi userga o'xshashi mumkin. UC kelsanglar bo'ldi, muammo UC yetkazib beramiz do'stlar. Open kelsa ham berish kerak bo'lsa o'sha kontga yozaverasizlar. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Kommentariy yozib qoldiramiz do'stlar open kels bo'yicha. Har doimgidek kaplan bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Pakeda.